Barcha insonlarda eslab qolish qobiliyati turlicha. Kimdir tashqi ko'rinishni yaxshi eslab qolsa, kimdir eshitganini yaxshi eslab qoladi. Ammo barcha uchun birdek qo'l keladigan umumiy qoidalar mavjud. Ushbu havolada siz ma'lumotlarni boshqalardan tezroq yodingizda saqlab qolishning 10 sirini bilib olasiz. Video oxirida esa sizni ajoyib bonus kutmoqda. Ma'lumotni qanday qilib to'g'ri eslab qolish sirini bilasizmi? U holda videoni oxirigacha tomosha qiling. Siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Asosiy qismini ajratib oling. Nemis psixologi German Ebbinghaus unutishning egri chizig'ini yaratdi. Ushbu chiziq ma'lumotning inson xotirasida qancha muddat saqlanishini ko'rsatadi. Bu holatda ma'lumotning mohiyatini anglamasdan shunchaki yodlash orqali siz 1 soatdan so'ng ma'lumotning 60%ini, 10 soatdan so'ng 35%ini, 6 kundan keyin esa 20%ini esda saqlab qolasiz. Agar siz ma'lumotning mohiyatini anglagan holda o'rgansangiz, u holda ushbu ma'lumot uzoq muddatli xotiraga saqlanadi va tabiiyki, uzoq vaqtgacha yodingizda qoladi. Katta hajmli ma'lumotlarda asosiy qismlarni ajratib olish juda ham muhim. Ya'ni ma'lumotning mazmunini anglab, uni eslab qolish kerak bo'ladi. Agar biror ma'lumotni yodingizdan chiqargan taqdiringizda ham, ma'lumotning mohiyatiga asoslanib, unutilgan qismini mantiqiy jihatdan to'ldirishingiz mumkin. Ma'lumot qancha ko'p bo'lsa, uning asosiy mazmunini ajratish shuncha muhim. Bloklarga bo'ling. Shunday holatlar bo'ladiki, imtihonga tayyorlanish mobaynida katta miqdordagi ma'lumotni o'zlashtirishga to'g'ri keladi. Bu holatda barcha ma'lumotlarni bloklarga bo'lib, uni bir necha bosqichda o'rganing. Masalan, qaysidir qismini oshxonada, qaysidir qismini o'z xonangizda o'rganing. Shu orqali ma'lumotlar yangi joy bilan uyg'unlashib, miyangizda aralashib ketmaydi. Takrorlash oralig'i. Takrorlash o'rganishning asosidir. O'rganilgan ma'lumotni qancha ko'p takrorlasak, uni unutishimiz ehtimolligi shuncha kam bo'ladi. Agar siz ma'lumotni faqat bir marta foydalanish uchun tez o'rganmoqchi bo'lsangiz, u holda quyidagi usuldan foydalaning. O'rganilgan ma'lumotni birinchi marta 20 daqiqa o'tib takrorlang. Ikkinchi takrorlanishni esa 6-8 soatdan so'ng amalga oshiring. Uchinchi takrorlanishni esa bir kecha kunduzdan so'ng amalga oshiring. Agar uzoq vaqt mobaynida asqotadigan katta hajmdagi ma'lumotni eslab qolmoqchi bo'lsangiz, u holda quyidagicha takrorlashlar oralig'iga amal qiling. Birinchi takrorlanishni ma'lumotni o'rgangan kuningiz, ikkinchi takrorlashni 3 kundan so'ng faqat asosiy qismlarni takrorlash orqali amalga oshiring. Uchinchi takrorlashni esa 6 kun o'tib bajaring va takrorlashlar doimgidek emas, noodatiy ko'rinishda amalga oshiring. Xotirada ma'lumotni saqlab qolishning eng yaxshi usuli uni har kuni takrorlashdir. Ammo miyangizni zo'riqtirmaslik uchun ushbu jarayonga 15-20 daqiqa vaqtingizni ajrating. O'rganganlaringizni boshqalarga tushuntiring. Agar biror ma'lumotni o'rganish mobaynida qaysidir jihat sizga tushunarsiz bo'lsa, ushbu ma'lumotni yaqinlaringizdan biriga tushuntirib berishga urinib ko'ring. Tushuntirish jarayonida siz ancha soddaroq usuldan foydalanasiz va o'zingiz ham ma'lumotning mohiyatini anglab yetasiz. Ushbu usul kitoblardagi eng muhim ma'lumotlarni eslab qolish uchun mos keladi. Kitobni o'qib bo'lib, undagi eng muhim jihatlarni do'stlaringizga so'zlab bering. Shunda ushbu ma'lumotlar yodingizdan aslo chiqmaydi. Qirra effektidan foydalaning. Ushbu kashfiyot ham German Ebbinghausga tegishli. Ushbu ixtironing mohiyati shundan iboratki, biz ma'lumotni boshi va oxirini yaxshiroq eslab qolar ekanmiz. Bu usul bizga qanday yordam berishi mumkin? Yodlashingiz kerak bo'lgan matnni o'qib chiqing va uning asosiy qismlarini ajrating. So'ngra ushbu qismlarni birinchi bo'lib yoki eng so'ngida o'rganib chiqing. Ko'pincha bu ish beradi. Eslab qolish uchun eng maqbul vaqtni tanlang. Miyamiz ma'lumotlarni kunning birinchi qismida, ya'ni ertalab soat 8 dan 10 gacha bo'lgan vaqtda yaxshi qabul qiladi. So'ng diqqatimiz chalg'ib, tafakkurimizni tashqi begona fikrlar egallab oladi va biz diqqatimizni jamlay olmaymiz. Ushbu vaqtdan unumli foydalanishga harakat qiling. Tush vaqtigacha uxlab qolib, kun bo'yi o'zingizni qiynagandan ko'ra, yaxshisi biroz ertaroq uyg'oning va 3 soat shug'ullanishga muvaffaq bo'ling. Miyamiz faol bo'ladigan kunning ikkinchi qismi esa kechki soat 8 dan 11 gacha bo'lgan vaqtdir.
Shuning uchun eng muhim ma'lumotlar ustida ishlash uchun eng qulay vaqt erta tong yoki uyqudan avvalgi vaqtdir. Agar charchagan bo'lsangiz yoki boshingiz og'rigan bo'lsa, biroz mizg'ib oling. Atiga yarim soatli uyqu ham esda saqlash qobiliyatini 2-3 karra ortirishiga sabab bo'ladi. Tunda ham miyamiz o'z faolligini yo'qotmay, kunduzgi vaqtda olingan ma'lumotni tahlil qiladi. Miyamiz kunduzi olingan ma'lumotlarning muhim qismlarini ajratib, uzoq muddatli xotiraga joylaydi. Bu holatni olimlar tajribalarida isbotlagan. Feynman usuli. Fizik nazariyatshunos olim, Nobel mukofoti nomzodi Richard Feynman har qanday mavzuni tezroq va chuqurroq o'rganishning algoritmini ishlab chiqdi. Ushbu usul murakkab mavzuni sodda va tushunarli tilda tushuntirishga asoslangan. Bu uslubni 3ta odatiy qismga bo'lish mumkin. Ya'ni ma'lumotni murakkab so'z va jumlalarni qo'llamagan holda sodda tilda yozib chiqing. Barcha ma'lumotlarni hatto 8 yoshli bolakay ham tushunadigan oddiygina hikoya asosida birlashtiramiz. So'ngra uni so'zlab beramiz. Yozuvlaringizni grafik sxema rasmlar bilan ifodalang. 90% ma'lumotlarni biz ko'zimiz orqali eslab qolishimizni unutmang. Va nihoyat kutilgan bonus. Ma'lumotni qanday qilib to'g'ri eslab qolish mumkin? Tashqi ta'sirlarga chalg'imang. Ma'lumotlarni o'rganishga 2 soat vaqtingizni ajrating. Ma'lumotni o'rganish mobaynida xona bo'ylab yuring. Bu qon aylanishini yaxshilab, miyani kislorod bilan boyitadi. Har kuni 20 daqiqa tanaffus qiling. Axir miyangiz ham dam olishi kerak. Tanaffus vaqtida choy ichishingiz yoki sokin musiqa tinglashingiz mumkin. Ko'proq suyuqlik iste'mol qiling. Organizmda suyuqlik yetarli bo'lgandagina aqliy faoliyat yaxshilanadi. Mantiqiy zanjirlar. Mashhur amerikalik psixolog Jon Miller qisqa muddatli xotira ishini va qonuniyatlarini o'rgangan. Uning ta'kidlashicha, biz aniq bir vaqt mobaynida o'z xotiramizda 7ta obyektni esda saqlashimiz mumkin ekan. Biroq buni soddalashtirish usullari ham mavjud. Buning uchun ana shu 7ta obyektni birlashtiruvchi umumiy qonuniyatni topish lozim. Miya uchun aloqada ma'lumotlardan ko'ra uzviy bog'liqlikdagi ma'lumotni eslab qolish osonroq. Tafakkur saroylari. Ushbu usul yuqoridagi usulga o'xshab ketadi. Siz miyangizda barcha ma'lumotlarni turli xonalarga joylaysiz-da, so'ng ularni birlashtirasiz. Bu o'rganishni endigina boshlaganlar uchun oson usul emas, ammo urinib ko'rishga arziydi. Qanday qilib avvalgi ma'lumotni yangisi bilan birlashtirish mumkin? Buning uchun avvalo qurilish uchun joy tanlang. Avvaliga siz uchun hatto kichik bo'lagi ham tanish bo'lgan uyingiz mos keladi. Ushbu usulni yaxshi o'zlashtirib olganingizdan so'ng esa o'z tafakkuringiz saroylarini qura boshlaysiz. Saroylaringiz tayanch bo'la oladigan yangi jihozlar bilan boyitib boring. Muhim ushbu tayanch qismlar ketma-ketlikda bo'lishi lozim. Bu sizni o'z tafakkuringiz olamida yanglishishdan asraydi. Tafakkuringiz xonalaridagi jihozlarga ma'lumotlarni biriktiring. Ularni ko'rinishini tasavvur qilib ko'ring. Masalan, xaridlar ro'yxatini eslab qolmoqchi bo'lsangiz, xayolan ularni xona bo'ylab sochib yuboring va ularni joyini eslab qoling. Bu ahmoqona va aqlga sig'mas bo'lib tuyulishi mumkin. Ammo bir necha mashqlardan so'ng siz 50 tali ro'yxatni bemalol eslab qolish imkoniga ega bo'lasiz. Muhimi xona holatini o'zgartirmaslik va jihozlarni ketma-ketligidir. Bugunchalik mana shular. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.